Nurgul Yeshilchay zamonaviy turk kinematografiyasining eng ko'p haq to'lanadigan aktrisalardan biri. Tomoshabinlar uni Xonadon, E'zoz kelin, Muhtasham 100 yil Ko'sim imperiyasi singari seriallardagi rollari orqali yaxshi tanishadi. Nurgul 1976-yil 26-martda Qo'y burji ostida Afyon Karahisar tug'ildi, ammo bolaligi Izmirda o'tdi. Yeshilchay familiyasi turk tilidan Yashilchoy deb tarjima qilinadi. Shuning uchun ota-onasi unga Nurgul deb ism qo'ydi. Bu so'z Yashilchoy deb tarjima qilinadi. Ma'nosi esa xushbo'y, muattar. Kinematografiyaga modellik orqali kirib kelgan boshqa turk aktrisalari va aktyorlardan farqli ravishda Yeshilchay maxsus ta'lim oldi. U Antaliyadagi teatr studiyasida o'qidi. Keyin Eskishehir universitetining aktyorlik mahorati fakultetida tahsil oldi. Oliygohni tamomlagandan so'ng Nurgulning qarshisida mamlakatning eng yaxshi teatr jamoalari eshiklari ochildi. Nurgul ijodiy faoliyatini teatrdagi yetakchi rollardan boshladi. U sahnada ko'p o'ynadi, xususan mashhur Gamlet spektaklida Ofeliyani, Orzu tramvayida Blansh Dubyani ijro qildi. Nurgul teatrdan faqatgina kinodagi faoliyati avjiga chiqib borayotgani uchun tark etdi. Avval Nurgul Yeshilchay televideniyada debyut qildi. Aktrisani 1998-yilda ekranlarga chiqqan Hammasi juda yaxshi bo'ladi degan yengil komediyaga taklif qilishdi. Nurgul 3 yil davomida Ikkinchi bahor oilaviy serialida o'ynadi. Yeshilchay ekranda Gulsum obrazini gavdalantirdi. Komediyali melodramada xotini kunlarning birida 3 qizini otasining tarbiyasiga tashlab ketadigan yoshi o'tgan hunarmand haqida hikoya qilinadi. Nurgulga suratga olish maydonchasida turk kinosi yulduzi Turkan Sharoy va ko'rkam Ozan Guven bilan ishlashdek omad nasib qildi. 2001-yilda aktrisa Turkiyada 60-yillarda sodir etilgan harbiy to'ntarish haqidagi Sharshara dramasida o'ynadi. Xuddi shu paytda Nurgulni modellar hayoti haqidagi 90-60-90 melodramasiga taklif qilishdi. Hiylalar, g'iybatlar, uchrashuvlar, katta orzu-niyatlar, Yeshilchayning qahramoni Sohibjamol Deniz shularning barini boshidan kechirishiga to'g'ri keldi. Katta ekranda aktrisa ilk bor Qochqin Mo'miyo sarguzasht jangari filmida ko'rindi. Ilk bosh rol ham aktrisani uzoq kuttirmadi. Nurgul Ishkomli uy oilaviy dramasida suratga tushdi. Bu serialda u O'zjan Deniz ijrosidagi badavlat yigitning qallig'i Bahorni o'ynadi. Yoshlar Nyu-Yorkda uchrashib qolishadi, ammo vatanda Istanbulda ularni butkul boshqacha vaziyat qarshi oladi. Yigitning oilasi qizga qarshi chiqadi. 2004-yilda Nurgul yana bir omadli rolini ijro qildi. Aytib ber Istanbul kinoalmanahida Soliha rolini o'ynadi. Farishtalar oroli melodramasida Nurgul bosh qahramon Sharbat rolini o'ynadi va bu rol uchun sochini kalta kestirdi. Biroq bu uning 1 yildan so'ng vaqtinchalik qalliq serialida qalin sochlari uzun qizni o'ynashiga xalal bermadi. Yosh Alining ota-onasi muallima Emineni ishga yollaydi. Emine uni o'ziga ishonishga o'rgatish kerak, biroq tajribaning ikki qatnashchisi kutilmaganda bir-biriga ko'ngil qo'yadi. 2000-yillarning o'rtalarida Nurgul muammoli qaynsingil komediyasida kutilmagan mehmonga aylanadi. Bu komediyada uning ikki qarindoshi Farruh va Dilek doim hiyla-nayrang ishlatadi. E'zoz kelin melodramasida Nurgul bosh qahramonni gavdalantirdi. Qahramon qizning qallig'i kunlarning birida avtofalokatdan so'ng g'oyib bo'ladi, ammo E'zoz uning tirikligiga ishonadi. 2007-yilda aktrisa yangi qiziqarli loyiha Odamning poyezdi dramasida ishladi. Filmda Nurgul imomning xotinini o'ynadi. Navbatdagi yirik loyiha turklar va nemislarning hamkorlikda ishlangan Jannatning chekkasida dramasi bo'ldi. Aktrisa ekranda Germaniyada ishlaydigan fohisha ayolning isyonkor talaba qizi obrazini gavdalantirdi. Yevropalik kinotanqidchilar dramani yuqori baholashdi. Film eng yaxshi ssenariy uchun Cannes kinofestivali va Yevropa kinoakademiyasi mukofotiga ega bo'ldi. 2008-yilda Nurgul Yeshilchay rejissyorlar ishga ko'p taklif qiladigan aktrisaga, Turkiyada kinosevarlarning sevimli yulduziga aylanib bo'ldi. Hormuz uchun 7 er komediyasi, Vijdon psixologik dramasi va Chinor kartinasi esa uning shuhratini yanada mustahkamladi. 2010-yilda turk televideniyasida o'tkir syujetli Sevgi va jazo melodramasi namoyish etildi. Bu loyihada Nurgul Murod Yildirim bilan birga suratga tushdi. Ko'p qismli film aktrisani xorijda ham mashhur qildi. Chunki ko'plab davlatlar, jumladan Rossiya ham serialni namoyish qilish huquqini sotib oldi. Bunday muvaffaqiyatdan so'ng Yeshilchay Turkiyaning eng ko'p haq to'lanadigan aktrisasiga aylandi.
Aktrisa ko'p ishlashda davom etdi. Sulton melodramasi, Qizil muhabbat jangari filmi, G'olib Darvish kriminal filmi ekranga chiqdi. Nurgul uchun 2014-yil juda omadli bo'ldi. Birdaniga 4 ta loyiha kino muxlislarida qiziqish uyg'otdi. Bular qotillik trilleri, yaqinda komediyali sitkomi, tun dramasi va chilparchin melodramasi. So'nggi kartinada Nurgulning suratga olish maydonchasidagi sherigi Erkan Petekkaya bo'ldi. 2016-yilda reytingi baland Muhtasham 100 yil Kosem imperiyasi loyihasi ijodkorlari aktrisani taklif qilishdi. Xalqaro e'tirofga sazovor bo'lgan loyihaning 2-faslida Nurgul bosh qahramon Kosem Sultonni o'ynadi. Aktrisa 1-faslda Kosem rolini o'ynagan Beren Saatning o'rniga ishladi. Bu film boshqa ommabop loyiha. Dunyoning elita davlatida namoyish qilingan Muhtasham 100 yilning davomi bo'ldi. Ijodiy faoliyati davomida aktrisa ko'p marta eng nufuzli kino mukofotlarini qo'lga kiritib, bir necha marta yil yakunlariga ko'ra eng yaxshi ayol ijrochi deb topildi. Nurgul Yeshilchay oilali erkak bilan munosabatda bo'lmasligini, oilaning buzilishiga sababchi bo'lishni istamasligini ta'kidlaydi. Shunga qaramay Nurgulning eri Jem Yozir uning uchun avvalgi rafiqasi Selin Delmenni tashlab ketgan. Eri Yeshilchaydan 17 yosh katta edi. Sevishganlar 2004-yilda turmush qurishdi, 6 yil birga yashashdi va bir o'g'illi bo'lib, unga Usmon Nejat deb ism qo'yishdi. Biroq uning tug'ilishi ham bu qadar turfa odamlarning turmushini mustahkamlay olmadi. Eri Nurgulni kasbiy muvaffaqiyatlaridan qizg'anardi va uning ishini tashlashini istardi. Oqibatda 2010-yilda Yeshilchay va Yozir ajrashdi. Biroq aktrisa uzoq vaqt yolg'iz qolmadi. Shaxsiy hayotda ko'p o'tmay o'zgarishlar kuzatildi. Nurgul rejissyor Tolga Qarachelik bilan uchrasha boshladi. Ammo birinchi turmushidan og'zi kuygan Nurgul bu munosabatlarni qonuniylashtirishga oshiqmadi. Yeshilchay iste'dodli rassom, o'z kartinalari bilan tasviriy san'at olamida e'tirof etilishga erishgan. Instagramdagi sahifasida aktrisa muxlislarini shaxsiy hayoti aks etgan suratlar bilan xursand qiladi. U ayniqsa selfie tushishni yoqtiradi. 2018-yilda aktrisa prodyuser Nejati Ko'jabay bilan uchrasha boshladi. Ularning munosabati jiddiylashib, turmush qurmoqchi bo'lishdi. Ammo koronavirus pandemiyasi rejalarini buzdi. Nurgul bugungi kunda ham faol suratga tushib, bosh rollarni ijro qilyapti. Uning so'nggi ishlaridan biri Vido maktubi bo'ldi. Bu loyihada u Selim Bayraktar bilan ishladi.